Mana sadakani savob etishiga dalil İmom Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadis. Shunda bir toifa ulamolar bor, o'lini amali faqat o'zi bilan edi. U o'lgandan keyin amali to'xtaydi. Qolgan tiriklarni uning orqasidan qilgan ishidan savob yo'q deganlar ham bor. Yo'q, tiriklarni qilgan amallaridan o'lganlarga ham savob bo'ladi degan toifalar ham bor. Mana ahli sunna val jamoat e'tiqodida siz bilan bizda bor. O'liklar tiriklarni qilgan ishlaridan foydalanadi. Mana endi sadaqa qilsa mayyitga savob berishiga dalil İmom Buxoriy va Muslimdan, Oyisha onamizdan. Bir kishi aytdiki, "Ya Rasululloh, to'satdan onam vafot etdi. O'ylaymanki, agar gapira olganida uni nomidan sadaqa qilishimni so'rar edi. Agar onamni nomidan sadaqa qilsam, onamga ajr savobi bo'ladimi?" deb so'raganida payg'ambarimiz "Ha" deb javob berdilar. Mana Buxoriy va Muslimdan hadis. Sadaqa qilaman, onamga savob boradimi? Boradi deyapti. Anna imraatan min Juhaynata ja'at ila Nabiy sallallohu alayhi vasallam fa qalat inna ummi nazarat an tahujja. Bano Juhaynadan bo'lgan, bir ayol kelib, "Ya Rasululloh, onam vafot etib ketdi. Haj qilishni nazr qilgan edi. Onamni nomidan haj qilsam bo'ladimi?" Qala Nabiy sallallohu alayhi vasallam, "Hujji anha." Uni nomidan haj qiling dedilar. "Araayti law kana ala ummiki daynun akunti qodiyatan?" Agar onangizni qarzi bo'lsa uzamidingiz dedi. Ayol "Ha" dedi. Rasululloh aytdilar, "Uqdulloha fallohu ahaqqu bil vafa." Rasululloh aytdilar, "Allohni qarzini ham ado qilinglar. Alloh vafo qilishga haqlidir." Nazr qildimi demak qarz bo'ldi. Yaxshi bo'lib qolsam bitta qo'y so'yaman. Yaxshi bo'lib qolsam biroq ro'za tutib beraman. Nazr qildingizmi? Atadingizmi? Bu yelkangizdagi qarz. Alloh nasib qilsa shu yozga chiqsa bir quduq kalatib beraman mahallaga dedi otangiz. O'tib ketdi. Nazr qildi. Bola uni ado qilishlik kerak bo'ladi. Modomiki bunga qodir bo'ladigan bo'lsa. Qur'on o'qib bag'ishlashlik. Mana qarz masalasida agar o'zini farzandi mas, begona odam birovga qarzini uzaman desa bu ham mumkin bo'ladi. Abu Qatoda roziyallohu anhu hadisi, bir kishi o'ladi, 2 dinor qarzini Abu Qatoda roziyallohu anhu bo'yniga oladi. Rasululloh janozasini o'qiganlaridan keyin ertasi kuni qarab payg'ambarimiz Abu Qatodani ko'rib, "Ey Abu Qatoda, kechagi qarzni uzib qo'ydingizmi?" dedi. "Ya Rasululloh, kecha o'ldi-yu" deganda Rasulullohni ranglari o'zgarib ketdi, norozi bo'lgan edi. Yugurib borib uzib keldi 2 dinor. Shunda payg'ambarimiz aytdilar, "Al-ana baridat alayhi jildatuhu." Mana endi teri badani sovidi uni dedi qabrida. Demak mumkin bo'lar ekan. Qur'on o'qib bag'ishlashlik. Buni ham kimdir savob yetadi deydi, kimdir yetmaydi deydi. Mana biz nima deb e'tiqod qilamiz? Birodarlar, o'tganlarga Qur'on o'qib duo qilib bag'ishlash albatta ularga savob yetadi. Necha yil, necha zamondan beri biz yurtimizda yashab kelgan musulmonlar shuni qilgan, hech kim inkor qilmagan. Badriddin Ayni rahmatullohi alayh o'zining Sahih Buxoriyga yozgan sharhida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikkita qabrda oldin o'tib ketyotib, bir daraxtning novdasini sindirib ikkiga bo'lib sanchib qo'yganini bilasizlar. Shunda aytdilar Rasululloh, "Shoyat shu sabab bulardan azob yengillatilsa." Ya'ni "Yusabbihu lillahi ma fis samawati va ma fil ard." Osmonlar yerdagi hamma narsa tasbih aytadi. "Valakin la tafqahuna tasbihahum." Sizlar tushunmaysizlar tasbihini. Shu ikkita novda qurigucha nam bo'lar ekan, demak tasbih aytadi. Shuni tasbihidan mana qabrda yotganlar foydalansa deyapti. Shu hadisiga Xattobiy aytadi. Bu hadisda qabr ustida kitobi azizni, Qur'onni o'qish mustahab ekaniga dalil bor. Chunki dov daraxtning tasbihi tufayli mayyitga azob yengillatishi umid qilinar ekan, Qur'oni Karimni tilovatida umidvorlik baraka yana ham kattaroq bo'ladi. Demak mumkin birodarlar. Imom Azam Abu Hanifa rahmatullohi alayhi va Imom Ahmadlar aytishgan, Qur'on qiroatining savobi mayyitga yetadi. Shu fikrni qo'llagan ular. Qur'on o'qisa tiriklar albatta ajr inshaalloh yetadi. Bunga dalil Abu Bakr Najjorning Sunan kitobida Ali roziyallohu anhudan qilgan ushbu rivoyat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, kim qabrlar o'rtasida o'tib qolib, "Qul huvallohu ahadni" 11 marta o'qib, so'ng uning ajrini o'lganlarga bag'ishlasa, unga o'lganlarning adadicha savob beriladi dedilar.
Doriqutni rivoyat qilgan. Yana o'z sunanida Anas roziyallohu anhudan marfu shaklda rivoyat qilinadi. Kim qabristonga kirib Yosin surasini o'qisa, o'sha kuni ulardan azob yengillatadi. Demak, birodarlar, savob yetadi. Savob yetadi. Maqal ibn Yasordan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Iqra'u ala mautakum Yasin." Abu Davud ibn Majah. Rasululloh aytganlar: "O'liklaringizga Yosinni o'qinglar." Mana to'g'ridan to'g'ri hadislarda payg'ambarimiz siz bilamiz bunga buyuryaptilar. Umuman olganda bizning mazhabimiz, Hanafiy mazhabidan barcha mu'tabar manbalarida sadaqa, roza, tilovat, boshqa amallarni ana shu savob yetishida alohida to'xtab o'tilgan. Mana jumladan Al-Hidoya, Bahrur Royiq, Badoi kitoblarda monasalarni savob borishiga haqida ham so'z ketgan. Yana Roddul Muxtorda shunday bir narsani o'qiymiz, birodarlar. Ibn Hajar Makkiydan aytiladi. Birov qabriston ahliga Fotiha surasini o'qisa, savob ularning o'rtasida taqsimlanadimi yoki har bittasiga o'sha va'da qilingan savob boradimi deganda, har bittasiga alohida savob boradi deb aytilgan. Biz o'tgandan keyin musulmon kishi Qur'on o'qib orqasidan savob bag'ishlashlikda to'g'ri deymiz va bu to'g'ri narsa, birodarlar. Sadaqa joriya. Sa'd ibn Ubodah roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldiga kelib, "Yo Rasululloh, men yo'qligimda onam vafot etib ketdi. Onamni nomidan sadaqa qilsam, onamga ajr boradimi?" deb so'radi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Na'am. Fa inni ushhiduka qa'in anna hayatil mihrof sadaqatun anha." Sa'd ibn Ubodah roziyallohu anhu payg'ambarimizdan ha degan javobni olganidan keyin aytdilarki, "Guvoh qilaman sizni, falon joydagi hosildor bog'im Allohning yo'lida sadaqa" dedi. Demak, mayitga savob boradi. Bu hadisni juda ko'p marta takrorlaganmiz. O'rni kelganda buni ham o'qib qo'yamiz. Idza mata ibn adama in qata amaluhu illa min thalath. Bir musulmon banda o'ladigan bo'lsa, hamma amallari uziladi, to'xtaydi, faqat 3ta amaldan unga savob borib turadi. Sadaqatun jariyatun. Musulmonlarga foydasi deb turgan sadaqasi bo'lsa. Asbob sop qo'ydimi? Köprüyü sop qo'ydimi? Quduq kavla berdimi? Transformator qo'yib berdimi Allohning yo'lida? Musulmonlarga foydasi tegayotgan sadaqa joriya qilgan bo'lsa, o'tib ketgan odamga savob borib turadi. Va ilmun yuntafa'u bihi. Ilm qoldirib ketgan bo'lsa, ilm o'rgatib ketgan bo'lsa, shu ilmdan o'ziga savob boradi. Va valadun solihun yad'u lahu. Agar solih farzandi bo'lib, agar uni haqqiga duo qilib tursa, bundan ham savob boradi. Mayitdan, otadan yoki onadan meros qolgan bo'lsa, pul qolgan bo'lsa, taqsim qilinmay turadi, toki qarzlari bo'lsa uzilib olmagunicha. Shunaliga ota-onani o'zini pulidan qarzini uzib tushishlik to'g'riroq bo'ladi. Bola chaqaga bo'lib olib turib, keyin qarz bor ekan deb kelinmagani to'g'ri bo'ladi. Avval uzib qo'yishlik kerak. Hujjat dalil bilan kelgandan keyin qolgan narsa taqsim qilinadi. Sadaqa joriyaning eng afzallaridan biri bu suv chiqarib berishlik. Odamlarga suv chiqarib berishlik. Astag'fir billah. وَنَادَ أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ أَفِيضُوا عَلَيْنَا مِنَ الْمَاءِ أَوْ مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ. Alloh taolo Qur'onda dozoqilarning holidan xabar berib shunday deydi. Dozoqilar jannatilarga xitob qiladi. Bizlarga ham suvdan yo Alloh sizlarni bahramand qilgan narsalardan to'kinglar deb nido qiladilar. Suv beringlar bizga ham o'zingizlardagi bor. Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadisda Abu Hurayra roziyallohu anhudan قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما رجل يمشي بالطريق اذا اشتد عليه العطش. Bir kishi ko'chada ketib borar ekan, yo'lda ketib borar ekan chanqab ketdi. Havajada bi'ron fa nazala fiha fa shariba. Quduqqa tushdi, suv olib ichdi, qaytib chiqdi. Fa iza kalbun yalhad ya'kulu sara min al'atash. Chiqsa bir it chanqoqdan, holi qurgandan tuproqni yalayotgan edi. Faqala rajulu laqad balagha hadal kalbu min al-atashi mithla alladhi balagha minni. Bu itam menga o'xshab chanqabdi dedi. Fanazala al-bi'ra famala khuffahu. Tushib kavushiga yoki kalashimi nima deymiz? Oyoq kiyimiga suv quyib olib chiqdi. Summa amsaka bi fihi hatta saqal kalba. Olib chiqib itni tumshug'iga tutdi, itni sug'orib qo'ydi.
itni sug'orib qo'ydi. Fa shakarallohu lahu fa g'afara lahu. Alloh taolo unga undan rozi bo'ldi-da, bu bandasining gunohini kechirdi. Shunda sahobalar aytishdi, "Yo Rasululloh, bu hayvonlarga qilgan yaxshiligimizdan ham bizga ajr bormi?" deganida payg'ambarimiz aytdilar, "Ha, har bir jigarda savob bor. Ya'ni jonli narsaga rahm shafqat qilindimi, unga albatta ajr bo'ladi" deb aytdi. Demak, qodir bo'lsangiz, birodar, otangizning nomidan, onangizning nomidan bir quduq kavlatib, odamlarga bir ihson qatori taqdim qiladigan bo'lsangiz, modomiki shu suvdan odamlar ichar ekan, hayvonlar, parrandayu darandalar ichar ekan, albatta ota-onaga bu narsadan ajr bo'ladi. Ha, bir marta dasturxon solib odamlarni chaqirib qo'ysa ham, bu ham ihson, lekin bu razv ihsonda bu. Ha, asfalt solib qo'ysin, odamlar foydalanadi. Transformator qo'yib bersin, yangi uchastkalarda odamlar pul yo'q, suyet yetisha olmayapti. Kanalizatsiya kavlatib bersin. Savobli bo'lgan ishni qilib berib qo'yingki, davomiy bo'lsin. Razvi ihson, imanaga razvi ihson bizni tilda mana. Demak, suv chiqarib berishlik aytilgan ulug' savobli amallardan ekan. Mana bitta itni sug'orib qo'yganligi uchun Alloh taolo gunohini mag'firat qilyapti. Endi namozxon, ibodatda bo'lgan musulmonlarni suv bilan sug'orishi qanchalar ajr bo'ladi, birodarlar? Endi pulimizni puldor akalar qayerga sarflashligini ham o'rganaylik. Hadib imoratni zeb zinatiga har qarichini mirammar qilishligi-yu, falon joydan olib keldi, moji hosilida maqtanishlikka-yu, otangizga savob borsin, otangizdan ham qolgandir shu pul. Quduq kavlab berib qo'ying. Qilib berib qo'yinglar, mahallada shu qishga ko'mir yo'q odamlar bor. Tirishligini o'tkazolmayotgan otamga borsin savobi, onamga borsin savobi deb qilsanglar, albatta ajr boradi, birodarlar.